Qadrli opajon, har safar quvonganingizda eng birinchi bo'lib kimni yodingizga olasiz? Ota-onamni, bolalarimni, turmush o'rtog'imni, Mashalloh. hamma yaqinlarimni. Mashalloh. Alloh sizdan rozi bo'lsin. Sizga shundayin ta'riflar yetib keldi. Juda ham ajoyib inson, qalblari toza, har doim niyat qilgan niyatlariga erishadigan, doimo hammaga birdek yaxshiliklarni tilaydigan, qalbi go'zal ayollar deya ta'riflar eshitdik siz haqingizda. Aytingchi, sizni bugungi sizga aylantirgan eng muhim inson kim deb o'ylaysiz? Mana shu chiroyli bir oilani mas'uliyati bilan doimo duosida asraydigan, farzandlariga mehribon ona, ota-onasiga mehribon farzand, umr yo'ldoshiga suyukli rafiqa bo'lish natijasini aynan ko'proq kimni hissasi qo'shilgan mana shu holatingizga? Bilmasam, endi farzandlarim bo'lsa kerakdi. Mashalloh. Sizni mana shunday quvonchli kunlarda xursand qilishni xohlagan ham aynan farzandlaringizdir.